kimyoviy <imimiyawih> elementlar bir biri bilan nimasi bilan farq qiladi ularning asosiy belgisi elementlarning yadrosidagi protonlarning soni hisoblanadi misol uchun mana elementlarning davriy jadvalidagi mana bu elementni olamiz kaliy elementini va bu yerda mana bu o'n to'qqiz soni turibdi bu o'n to'qqiz elementning davriy sistemadagi yoki davriy jadvaldagi tartib raqamini bildiradi undan tashqari mana shu 19 kaliyning yadrosida 19 ta proton borligini bildiradi keling shuni yozamiz demak kaliy elementi bor ekan uning mana bu tagiga 19 soni yoziladi bu yadrodagi protonlar soni ekan shuningdek elementga tegishli bo'lgan yana bir ma'lumot uning yadrosidagi neytronlar soni hisoblanadi hozir mana bu o'n to'qqiz bizda yadrodagi protonlar soni bo'lsa neytronlarning soni yigirmata bo'ladi shunda mana bu yerga umumiy yadrodagi nuklonlar sonini yozamiz o'ttiz to'qqizni shunda mana shu o'ttiz to'qqiz nimani bildiradi bu o'ttiz to'qqiz yadrodagi o'n to'qqizta 19-ta proton va 20-ta neytron neytron borligini bildiradi va massa soni ham deyiladi va aynan mana shu turdagi kali elementi yer yuzida asosiy qismni tashkil qiladi to'qson uch butun o'nda uch foizni tashkil qiladi ya'ni umumiy uh, kali izotoplarining to'qson uchu foizini aynan mana shu izotop tashkil qiladi eslatib o'tamiz izotop bu nima edi izotop bu protonlar soni bir xil lekin neytronlarining soni bilan farq qiladigan elementlarning turkumi edi izotop deb aytamiz shunda eng ko'p uchraydigan kaliy elementi mana shunday ekan ya'ni o'n to'qqizta proton va yigirmata neytrondan iborat bo'lgan kaliy izotopi ekan va umumiy kaliyning yer yuzidagi kaliyning to'qson uchu uch foizini tashkil ekan shuningdek kaliyning boshqa izotoplari ham bor misol uchun biz mana buni keltirishimiz mumkin o'n to'qqizu qirq bir kaliy izotopini bu nima degani protonlarning soni o'n to'qqizta ekan lekin umumiy massa soni qirq bir bu degani neytronlar soni yigirma ikkita degani aynan mana shunday kaliy izotopi yer yuzidagi umumiy kaliyning taxminan olti butun o'nda yetti foizini tashkil qiladi va eng kam uchraydigan kaliy izotopi bor u quyidagicha o'n to'qqizu qirq kaliy izotopi bu nima degani yadroda o'n to'qqizta proton bor xuddi mana bu kali izotoplarida bo'lgani kabi o'n to'qqiztadan protoni bor lekin neytronlarining soni 21 ta ekan bunday kali izotopi yer yuzida juda kam foizni tashkil qiladi 0.1 butun foizni aslida mana bundan keyin ham yana bitta 1 va 7 bor mana shuncha foizini tashkil qiladi bu juda ham kam uchraydigan kali izotopi hisoblanadi endi aynan mana shu kali izotopiga to'xtalamiz uning yarim yemirilish davri bor ya'ni umumiy miqdordagi ya'ni biror miqdordagi aynan mana shu kaliy izotopi ya'ni kaliy qirq izotopining yarmi yemirilib ketishi uchun bir butun yuzda yigirma besh milliard yil ketar ekan va mana shu jarayonda ya'ni yarim yemirilish jarayonida yarim yemirish jarayonida umumiy kaliyning demak ellik foizi yemirilib ketadi yemirilib ketadi degani kaliy qirq izotopi boshqa ikkita elementga aylanib ketadi qancha vaqt davomida biru yigirma besh milliard yil davomida milliardni qanday yozamiz milliardni biz qisqartirib yozamiz mana m l r d deb milliard yil bir butun yuzda yigirma besh milliard yil davomida demak kaliy qirq izotopining ellik foizi yemiriladi bu yemirilish qanday elementlarga aylanishni anglatadi umumiy kaliyning shunda o'n bir foiz qismi o'n u qirq argon izotopiga aylanadi argon bu inert gaz hisoblanadi ya'ni biror boshqa elementga bog'lanmagan erkin holdagi inert gaz hisoblanadi va mana bu kaliyning qolgan qismi esa ya'ni sakson to'qqiz foiz qismi esa yigirmayu qirq kalsiy izotopiga aylanadi bu jarayonda nima bo'ladi ya'ni kaliy qirq izotopining argon qirq izotopiga aylanish jarayonida e'tibor bersangiz massa soni o'zgarmayapti lekin o'n to'qqizta proton o'n sakkizta protonga aylanib qoldi bu jarayonda yadrodagi bitta proton neytronga aylanib qoladi umumiy massa soni o'zgarmaydi neytronlarning soni bittaga ortib protonlarning soni bittaga kamayib qoladi mana bu jarayonda esa teskarisi yadrodagi bitta neytron protonga aylanib qoladi mana o'n to'qqizta proton yigirmataga aylanib qoldi neytronlarning soni bittaga kamayadi va protonlarning soni bittaga ortib qoladi va endi protonlarning soni o'zgargani uchun elementning turi ham uning nomi ham o'zgarib qoladi kaliy edi kalsiyga aylanib qoldi kaliy qirq izotopining yarim yemirilishini bilish bizga qanday foyda beradi bu jarayondan biz qanday foydalarni olishimiz mumkin yoki qayerlarda foydalanishimiz mumkin bu juda ajoyib bir holat vulqon otilishini hech ko'rganmisiz hech bo'lmasa televizorda yoki biror videoda menimcha ko'rgansiz mana vulqonni biz ifodalaymiz chizishga çiz, harakat qilamiz mana tog' cho'qqilaridan vulqon otiladi mana va lava oqib tusha boshlaydi mana xuddi e, tog't cho'qqilaridan irmoqda suvlar oqib tushgani kabi suyuq holatda qizigan lava oqib tusha boshlaydi endi biz mana shu lavadan namuna olamiz mana bu bizda lava bo'lsin lekin suyuq holatdagi lava bo'lsin ya'ni dastlab qizib turgan paytda u issiq bo'lgan paytda lava suyuq holatda bo'ladi va mana shu lavaning tarkibida kaliy qirq izotopi ham mavjud bo'ladi keling biz uni boshqa rang bilan belgilaymiz demak mana shu suyuq lavaning ichida dastlab kaliy qirq izotopi ham mavjud bo'ladi va undan tashqari bu kaliyning yemirilishga uchrab undan hosil bo'lgan argon qirq izotopi ham mavjud bo'ladi mana ularni ham tasvirlaymiz bu argon 40 izotopi va lava suyuq holatda ekan suyuq holatdagi lavadan mana bu argon gazlari parlanib chiqib ketadi chunki dastlab yuqorida aytib o'tdik darsimizning boshrog'ida argon gazi bu inert gaz hisoblanadi boshqa elementlar bilan reaksiyaga kirishmaydi shuning uchun suyuq holatdagi mana shu lavadan argon gazlari chiqib ketishi kerak va chiqib ketadi ham xuddiki parlanib pufakka aylanib chiqib ketadi va ma'lum bir vaqtdan keyin mana shu lavada endi argon qolmasdan faqatgina kaliyning o'zi qolishi kerak ya'ni kaliy qiriq izotoplari qolishi kerak bo'ladi vaqt o'tishi bilan lava qotadi soviydi va qattiq vulqon jinslariga aylanadi va demak uning ichida aytib o'tganimizdek kaliy qiriq izotoplarining o'zi qoladi barcha argon gazlari chiqib ketishi kerak chunki ular demak reaksiyaga kirishmaydi va havoga gaz ko'rinishida chiqib ketishi kerak lekin bu holatda mana bu lavaning qotish jarayonida argon gazlarining hammasi ham chiqib ketmas ekan uning ba'zi qismlari qolar ekan keling mana shu rasmdan nusxa olamiz va pastga joylashtiramiz yana bir marta shu rasmdan foydalanishimiz kerak bo'ladi mana mana bu yerga joylashtiramiz demak aytib o'tganimizdek argonning hammasi ham yuz foiz gazga aylanib ketmas ekan ya'ni biz aslida mana bu jarayonni kutgan edik lava qotganidan so'ng uning tarkibida faqat kaliy qirq izotopi qoladi va argon qolmaydi deb lekin real holatda unday bo'lmas ekan vulqon jinslarini tadqiq qilish davomida olingan natijalardan biri shunday ekanki kaliy qirq izotopidan tashqari gazga aylanib pufakcha ko'rinishida chiqib ketishga ulgurmagan va mana shu qattiq vulqon jinsining ichida qolib ketgan argon argon qirq izotoplari ham mavjud bo'lar ekan eslatib o'tamiz bu yerdagi argon qirq izotoplari qayerdan keldi bu argon qirq izotoplari kali kaliy qirqning kaliy qirqning yemirilishidan hosil bo'lgan yemirilishidan hosil bo'lgan va undan tashqari mana bu yemirilishning ikkinchi mahsuloti ham bor kalsiy ham bor buning ichida ya'ni qotib uh, qolgan vulqon jinsining ichida kalsiy izotoplari ham mavjud bo'ladi va agar biror vulqon jinsidan namuna olib uning tarkibidagi argonni kalsiyni va kaliyning miqdorini o'rganadigan bo'lsak kaliyning yarim yemirilish davrini bilgan holda va shuningdek mana bu vulqon jinsida qolgan argon miqdorining kalsiy miqdoriga yoki yemirilishga ulgurmagan kaliy miqdoriga nisbatini bilgan holda biz aynan mana shu vulqon jinsining misol uchun yerdan biror chuqurlikda vulqon jinsi chiqib qoldi arxeologik tadqiqotlar natijasida ana o'sha vulqon jinsining yoki vulqon qatlamining yoshini aniqlash mumkin bo'ladi bu aslida juda oddiy keyingi videoda biz aynan matematik hisob kitoblarni o'rganamiz mana shuning yoshini aniqlashga oid bo'lgan hozir umumiy tarzda ma'lumot berib o'tamiz har bir uh, mana shu argon uh, atomiga yoki argon izotopiga agar biz uni mana bu yerda x bilan belgilaydigan bo'lsak u umumiy kaliyning o'n bir foizini tashkil qilgani uchun har bir argonga taxminan yaxlitlangan qiymatda to'qqiztadan kalsiy izotopi to'g'ri keladi ya'ni mana buni x bilan belgilasak mana bu to'qqiz x bo'ladi va bundan kelib chiqadiki har bir argon izotopiga o'nta o'nta kaliy izotopi to'g'ri kelar ekan va aytib o'tganimizdek topilgan argonning ya'ni mana shu yerda qolib ketgan to'g'rirog'i argon miqdorining yemirilmay qolgan kaliy yoki bo'lmasam topilgan kaltsiy izotoplarining soniga nisbatini bilgan holda biz mana shu vulqon qatlamining yoshini aniqlashimiz mumkin misol uchun tasavvur qiling mana bu yer sirti bo'lsin va yer sirtidan biror chuqurlikda vulqon jinslari topildi ya'ni qachonlardir vulqon otilgan va uni va u qotishi natijasida vulqon qatlami yoki vulqon jinslaridan iborat qatlam hosil bo'lgan uning ichida ya'ni mana shu vulqon qatlamining tarkibida kaliy izotoplari ham mavjud bo'ladi ya'ni biror miqdorda kaliy izotoplari bo'ladi va undan tashqari mana bu argon izotoplari ham uchraydi xuddiki pufakcha shakliga aylanib ulgurmagan va vulqonning ichida qolib ketgan argon izotoplari ham uchraydi va kalsiy izotoplari ham uchraydi va tasavvur qiling yana biror chuqurlikda boshqa vulqon qatlami uchrab qoldi bu biroz pastroqda biroz deganimiz ham aslida nisbiy aytilyapti biror chuqurlikda deb tushunsak to'g'riroq bo'ladi va uning ham tarkibida kaliy qiriq izotoplari mavjud bo'ladi mana va uchib ketishga ulgurmagan ya'ni gaz holatiga o'tib pufakcha holatida uh, vulqondan ajralib chiqib ketishga ulgurmagan argon ham qoladi va endi ularning yoshi o'rganiladi mana bu yerda aytib o'tilgan usulga ko'ra va misol uchun aytamiz mana bu vulqon jinsining yoshi yoki vulqon qatlamining yoshi masalan yuz yuz million yilga teng bo'lsin mana bu katta m bu mega so'zining qisqartmasi millionni bildiradi va mana bu vulqon qatlamining yoki vulqon jinslaridan iborat qatlamning yoshi misol uchun bir yuz ellik million yilga teng bo'lsin hozirgi kundan bir yuz ellik million yil avval mana shu vulqon jinsi hosil bo'lgan vulqon qatlami hosil bo'lgan va uning orasida toshga aylangan biror suyak yoki toshlarning ichida topilgan biror hayvonning suyagi yoki biror o'simliklar va hokazolar bo'lishi mumkin misol uchun mana suyakni oldik va mana shu ikkita vulqon qatlamining yoshini bilgan holda va ularning orasida topilganini bilganimiz holda biz aytishimiz mumkinki aynan mana shu topilmaning yoshi yuz va 150 million yil avvalga to'g'ri keladi deb avvalgi darslarimizda biz uglerod o'n to'rt izotopi orqali ba'zi bir narsalarning misol uchun suyakning yoki boshqa o'simliklarning yoshini aniqlashimiz mumkin edi lekin uglerod o'n to'rt izotopi yordamida biz uzog'i bilan ellik ming yoki oltmish ming yil oldingi narsalarni aniqlashimiz mumkin bu yerda esa ya'ni kaliyning yarim yemirilish davrini bilgan holda uning argon va kalsiyga aylanishi aylanish reaksiyasini bilgan holda biz endi ancha oldinroqqa qaytishimiz mumkin ya'ni bir necha million yoki bir necha milliard yillarga ham hattoki qaytib topilgan narsalarning yoshini aniqlashimiz mumkin ekan